Assalomu alaykum. Bugun 18-avgust. Ratatouille Amerika kishmishi pishgan. Cotton candy deyiladi. Paxta qand ma'nosi kishmish. Junaqa yirik bo'lmaydi, lekin buni mazasi nimasi juda ham zo'r. Hidiga umuman boshqacha hidi. Urug'iyu mana. Xullas erta pishar emas, bu o'rta pishar. Hozir kunda pishdi endi. Lekin shakari ham juda shirin bo'lmaydi. Ayniqsa buni hidi lekin bir ajoyib. Bir oldiga kelib nonmasa hidi ham bir boshqacha hidi bor. Yoqimli. Bilmayman nimaga o'xshaydi hidi. Juda ham yoqimli hidi bor. Va mazasi ham karamel, shu yoshlikda yegan konfet mazasini beradi. Juda ham zo'r. Hammani uyida bo'lishi kerak deb hisoblayman shu o'zimdan. Lekin juda ham zo'r o'zim. Tavsiya qilaman. Serhosilligi bir 3-4 barobar mevalar olib tashalgan buni. Juda ham serhosil. Pastdan tepaga qarab nima qilinsa, yana bundan ancha olingan. Lekin zo'r o'zim. Tavsiya qilaman.